Nero brendi Santenaga do'konlariga narx bilan kirib keldim yoki sifat bilan? Nero brendi Santenaga bozoriga narx ham emas, sifat ham emas, yangiliklar bilan kirib kelgan. Bu yangiliklardan bittasi mana shunaqa deslamatrik filtrlar bo'ladi. Bu filtrlarning vazifasi sizning uyingizdagi отопление tizimidagi mayda zarra ko'rinishdagi bo'lgan metalni ham o'ziga ushlab qoladi. Xo'p, buni ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa o'zini maxsus krani bo'ladi. Buni ikki xil ko'rinishi bor, latinoviy va plastmassali varianti bor. Plastmassani ham mana shu yerda o'zini kichkinagina magnit bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu metal bo'ladi, mana. Bemalol metalga yopishadi. Buni ikki xil varianti bor. Xo'p, mana bu bunisini esa metal sal magnit sal kuchliroq bo'ladi. Mana bunga qaraganda. Bu narsalar Nero brendiga tegishli o'ta sifati zo'r chiqqan, narxi ham hamyonbop. Bu narsalarni ilgari topish qiyin bo'lgan, bo'lsa ham narxi o'ta qimmat bo'lgan. Mana shunaqa sifatli mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Mega Santenaga do'konini tavsiya beramiz. O'rnatib berish xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Mana shunaqa sifatli mahsulotlar uchun esa Neroga alohida respekt.